Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam toqqa chekinganlarida Rasulullohning yuzlaridan qon oqyapti. Qonni kim artyapti? Bilasizmi? Fatima onamiz qizlari ko'zlarida yoshlari bilan o'z qavmini yakka yagona Allohga ibodat qilinglar degani uchungina o'z nabiysini, payg'ambarini yuzini qonga belagan qavm qanday qilib najot topsin ya Rasululloh deb yuzlaridagi qonlarni suv bilan yuvaman, lekin qon to'xtamayapti. Lekin otamni og'ziga qarasa pichirlayotgandi: "Allohim, qavmim tushunmayapti, ularning gunohini mag'firat qilgin, ularga balo yubormagin" deb turardi ekan. Rasulullohning oxiri qonini to'xtata olmaganligimdan deydi, xurmoning bo'zini olib turib, bo'zni qizdirib turib yuziga bostirganimdan keyin to'xtadi deydi. Dubulg'a temir kirgan. Hazrati Abu Bakr chiqaraman deyotganda Abu Ubayda yetib keladi. "Ya Abu Bakr, Alloh uchun menga ber, men shuni tortib chiqaray" deganlarida Abu Ubaydaga berar ekan. Abu Ubayda Rasulullohning qo'llarim bilan tortsam yuziga aziyat beraman deb temir botib turgan tishim bilan shunday qattiq tishlab bir sug'urishda chiqarib yubordim, tishim sinib ketdi deydi. Ikkinchi tarafini ishlab turib tortgan ikkinchisini tishim sinib ketdi deb aytadi. Malik ibn Sinon Rasulullohning yuzidagi qonlarni ko'rib bardosh bera olmay Rasulullohning yuzidagi qonlarni artib yutib yuborar ekan. Malik bin Sinon Abu Said al-Xudriy sahobaning otasi bo'ladi. "Ey Malik, qonimni tupuring" deganlarida, "Qandoq qilib sizni qoningizni ya Rasululloh yerga tupuraman" deganlarida, "Kimning qoniga qonim aralashsa, jahannam olovi u jasadni yoqmaydi" deb aytgan ekan. Jahannam azobi uni azoblamaydi deb aytgan ekan. Mana shu jangda bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni sahoba ikromlar toqqa chekinib himoya qilishadi. Sahoba ikromlar mana shu jangda 70 tasi shahid bo'ladi. Keyin Abu Sufyonlar oxir nihoyat biz g'olib bo'ldik deydi. Biz g'olib bo'ldik, endi teng bo'ldik, Badrdagi bilan teng bo'ldik deganlarida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Hazrat Umarga tog'da turib gapiring, javob bering ey Umar deydi. Hazrat Umar turar ekanda, "Ey Abu Sufyon, biz teng bo'lmadik" deydi. Biz teng bo'lmadik. Senlardagi o'lganlar jahannamga, bizdagi o'lganlar jannatga tushadi deydi ekan. Tengmasmiz biz deydi ekan. Shunda ey Umar, Muhammad tirikmi deganda payg'ambarimizga Hazrati Umar qaraganda javob bering deganda, "Vallohi payg'ambarim tirik" deb aytar ekan. Keyin Abu Sufyon jangchilarni olib ortga qarab ketadi. Payg'ambarimiz Hazrati Aliga aytadi, "Boring" deydi. Agar ular deydi, tuyalariga mingan otlarini yetaklab ketayotgan bo'lsa, ular Madina Makka ga qarab yo'l olgan bo'ladi. Agar yo'q, tuyalarni yetaklab otga mingan bo'lsalar, ular Madinaga hujum qilmoqchi bo'ladilar. Agar ular Madinaga hujum qilaman desa, u yerda yosh bolalar, ayollar bor. Vallohi ularni tinch qo'ymayman degan ekan. Payg'ambar shijoatlanib ketgan ekan. Keyin Hazrati Ali qarab kelsa, ular tuyasiga mingan otni yetaklab ketyapti deganda, undan Makka ga ketishdi bular deydi. Rasululloh tushib sahoba ikromlarni birma-bir istaydi. Hanzala bin Abu Omirdan xabar olib kelinglar deydi. Hanzala bin Abu Omirni istashsa, yosh yigit bo'ladi, endi uylangan bo'ladi. Rasulullohga bir xabar kelganki, so'rattiryapti, uni qaranglar, tiriklardami, o'liklardami? Sahobalar qarasa, "Ya Rasululloh, shahid bo'pti u yosh yigit" deydi. Qanday holatda topdinglar desa, usti boshi ho'l deydi. U jangga chiqayotgan paytida junublikdan g'usl olishlikka ulgurmay qo'shilib kelgan edi. Farishtalarni o'zlari tushib, uni nima qildi? G'usl qildirgizdi. O'shuning uchun ho'l holatda ko'rdinglar degan ekan. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Sa'd bin Robi'ni topinglar menga deydi. Sa'd bin Robi'ni menga istanglar, tiriklardan, o'liklardan mendan salom yetkazinglar deganda, sahobalardan bittasi jasadlarning ichini qarab yursam, Sa'd deydi, endi oxirgi nafaslarni berayotgan, qorni bir ichib qaytayotgan bo'ladi deydi. "Ey Sa'd, kimlardansiz?" deganda, "O'liklardanman. Rasululloh sizni so'radilar" deganda, "Rasulullohga mendan salom ayting va birodarlarimga mening salomimni yetkazib qo'ying" deydi ekan. Vallohi agar sizlar tirik bo'la turib Rasulullohga zarar keladigan bo'lsa, qiyomat kunida men sizlar ikki yoqangizdan ushlayman deb aytgan ekan va jonini berib yuborgan ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni nima uchun yaxshi ko'rishgan bunday sahobalar? Chunki qiyomat kunidagi yagona bizni suyanchig'imiz ota-onamiz emas. Ana shu yashil gumbazni ostida yotgan Habibulloh bo'ladi. Farzandlarimiz, ota-onalarimiz, aka-uka, jigarlarimiz bizdan voz kechadi, ishoning. Qur'onda bu va'da qilingan bu. Hamma o'zini o'ylab qolgan paytida o'zini o'ylamaydigan, o'zini kechib qo'ygan, o'zini rohatini chekiga surib qo'ygan yagona zot o'sha Habibulloh bo'ladi. Va qiyomat kunida so'zi o'tadigan ham, Alloh so'ziga e'tibor beradigan shaxs zot ham mana shu bizni Habibulloh Rasululloh bo'ladi.